jamoasi ishtirokidagi uchrashuvni jonli vaziyatni yaxshi tushuntiribsiz. Himoyachi Nasrullayevning ichkariga uzatmasi, birinchi zarbamiz, birinchi zarbaning o'zida, birinchi hujumning o'zida Abbos 1-0. Otabek Shukurov to'g'ridan to'g'ri zarba amal qildi va Igorning zarbasi mana uzatmami zarbaga aylanib ketdi. Sherigini qidiryapti Fayzullayev. Pas, avtogolmi? Yo'q, yana bitta zarba. Igor! Gol urmaganiga nima bo'lish kerak aslida? Abbos ochilyapti. Abbos qabul qildi. Abbos zarba berdi. Uzatdi. Yaxshi gol. Igor o'tib ketyapti. To'p zarba, yana zarba. Sayfiyev ichkariga pas. Abli zarba.